Sergeli tumani o'zgarish mahallasining doimiy muammolaridan biri bu yerda muntazam yoqimsiz badbo'y hid taralishi hamda u kechqurun yanada kuchayishdir. Aholining aksariyat qismi buni shu hududda joylashgan salar to'yintirish inshooti faoliyati bilan bog'lashadi. Aslida ham shundaymi? Shunaqa sasiydi, chidda bo'lmaydi bu muhitga. Shunaqa shu bilan soat 6 gacha chidab o'tirasiz. Uje bizani pardalarimiz, nimalarimiz uje hidga o'tirib qolganda. Uyda maska kiyaman. Kechasi shu hidga nima chidolmaydi. Shunchalik duhi sepaman, u sepaman, foyda yo'q-da. Vashe foyda yo'q. Xolida ham masalan, hozir yozku, na oyna yopolmaysiz, na nima ishi yopolmaysiz. Chidda bo'lmayapti-da bu hidga. Buni sizlar shu inshootdan deb ko'ryapsizlar. Biz hozir nima bilmayapmiz-da, Navada kanaldan mamita kojini tsex bor-da. O'sha kojini tsexdan ham yonida o'tsiz, dabdala hid. Mana hozir ham nima kiyotganda ham sizlarni nima oldinglarga shoshilib keldim-da. O'ta ham hozir ham nima tsex bor, lekin bu kojiniga hech kim kira olmaydi. Umumiy bizani inshootda suvni bo'ladigan paytda 2,5 soat, uzoq 3 soat bo'lishi mumkin. Undan keyin o'chishi chiqib ketadi. Kechasi kelagan suvni ham, kunduzi kelagan suvni ham bir xil tozalab chiqaveramiz. Buni o'chirib yoqish iloji yo'q. Ekonom quvvatda reagent tashlamayapti degan fikrlar bo'ladi odamlarda. Lekin hozir mana faktiki ko'ryapsizlar, biz zararsizlantirishdan boshqa hech qanday reagent ishlatmaymiz. Bizda biologik to'liq biologik tozalash. Hamma narsa to'liq o'z-o'zidan bo'ladi. Boy greshotkada mexanik tozalanib tushimiz, keyin biologiyaga havo berib, biologiyani ishlatamiz, keyin tovani ikkiga ajratamiz va abizdrajni chiqaramiz. Demak, bizda unaqa reagent qo'shmay qolish yoki qanaqadir suvni tashlab yuborish degan masala ham qilish iloji yo'q. Endi bo'ladigan masala nimadan iborat? Mana kechasiga mana opa to'ppa to'rayotdilar. Ko'p korxonalar nasos stansiyasi bilan suvni haydaydi. Yoki tozalaydi. Mana o'sha ptitsa fabrika deymiz, ya'ni jonivorlarni, qushlarni so'yadigan korxonalar bor. Ana terini qayta ishlash bor mana ikkita katta. Bulardan keladigan oqavani ko'rsangiz ham o'zi ulardagi chechavola, terini qoldiqlari, yung yoki qon qoldiqlari shunaqangi bir dahshat keladiki, uni tasavvur qilinglar 12 soat yoki 24 soat yig'ib turib, birdan ko'targandan keyin nima holat bo'ladi. O'z-o'zidan mana hozir bugungi kunda biz yuqorida ham aytib o'tdim, guruh bo'yicha o'rganishlar qilyapmiz. Boyagi korxonalarni biz tartibga keltirmasak ham biz bu narsa bilan oxiriga yetkazib bo'lmaydi. Endi hamma kuni sigandan keyin eshikni ochadi. Eshikni ochsangiz, sassiq hid kirsa, o'tirib qoladi u. Keyin kunduz kuni kirsangiz ham uydanchi u hid ketmaydi. Bir umr 1000 osvijitel sepsangiz ham, ujecha ana tomoqlarimiz bor-ku, allergiya berib yuborgan osvijitelga. Mana mana shunaqa. Bu hid, mana shu hid xuddi mana shu hid keladi. Mana shu hid keladi. Men endi o'zimni burnimni ish to'g'risini aytsam bilsam kerak, mana shu hid. Lekin tunda bu o'tkir keladi. Juda ham o'tkir bo'ladi. Tunda ayni nima qilganda, endi tuni bilan hozir ayni saharlikka turgan paytda mana bilasiz, boshqa paytda bo'lsa uxlab qolgan bo'lasiz, bilmaysiz mumkin. Lekin aynan hozir mana rosa kelyapti. Endi buni biz ham insonmiz, o'tiramiz, ovqat yeymiz, biz ham mehmon keladi uyimizga-da. Misol mundan odam o'rnida ko'rish kerak-da bu yerdagi aholilarchi aybdor emas-ku bunga. Biz ham normal yashashga haqlimiz-ku. Mayli biz tadbirkorlargacha hech ham qarshiligimiz yo'q, qissin bemalol. Lekin hamma narsani yo'rig'i bilan, yo'li bilan qilish kerakmi? Hid qatdan kelyotganini, qaysi hid ekanligini biz ham bilib turibmiz. Insonimiz, aqlimiz bor. O'shaning uchun o'sha hidni bilib turgandan keyin biz ham mana shu yerda kelyotdi deb aytyapmiz. Bekordan bekorga kelib etmaymiz-ku shuni. 26 yildan beri turaman, bu yilgiday chiqmagan hid. Mutaxassislarning izohiga ko'ra, yoqimsiz hid taralishining asosiy sababi salar to'yintirish inshooti hamda bo'z suv kanaliga turli korxona tashkilotlari tomonidan oqova suvlar va chiqindilar oqizilishidir. Bu narsani aynan kechasi bo'lgani bo'yicha ham bir necha marta reydlar uyushtirganmiz. Aynan betga xodimlarni, tabiatni muhofaza qilish xodimlarini ham taklif qilganmiz kechalariga. Lekin betdagi bizning inshootimiz ichidagi havo deyarli bir xil. Lekin boyiga to'kkanimizni yuqoridagi to'kkan korxonalarga bizani o'zimizni ham kuchimiz yetmayapti. Sababi mana hozir tadbirkorga to'g'ridan to'g'ri kirish bemalol do'konlari bilan kirish qiyin. Tadbirkorga bir narsani ettirish qiyin. Sababi boyiga lokal tozalash inshootini qurish, lokal tozalash inshootini ekspluatatsiya qilish, ya'ni ishlatish bu qimmat pul turadi. O'tda elektr energiya ketadi, o'tda reagent ketadi. Xuddi reagent deganim bu kimyoviy moddalar. Bular ko'proq bizada o'zlari chiqmagani uchun valyutaga olib kelinadi. Bundan tashqari boyagi ekspluatatsiya xarajatlari, qurilish xarajatlari qimmat bo'lgani hisobiga
Bular hamma tadbirkorlar xarajatdan qochadi. Nechta bitta korxonaga o'sha murojaat bilan chiqqansiz? Hozirgi kunda mana aynan Bektemir bilan shu salar oqovuz tozalash inshootidagi korxonalarga yuzlab ogohlantirish berganmiz. Yuzlab marta xatlar berganmiz. Ularni laboratoriya analizlarini doimiy muntazam olib borib, ularga kompensatsiya to'lovlarini qo'llaymiz. Lekin qo'llanayotgan tadbirkorga qo'llanayotgan choralar hali yaxshi o'zining amaliy natijasini bermayapti. Sababi ular arzimagan kompensatsiya pulini to'lab yuboribdi. Siz bilan qilingan murojaatga asosan arzimagan shtrafini to'layapti, ishlashni davom ettiryapti. Misol uchun tekstil korxonasini oladigan bo'lsam, yoki mana terini qayta ishlash oladigan bo'lsam, uni lokal inshootini qurish bir necha ming dollar turadi. Uni ishlatishga har oy juda katta pul ishlatish kerak. Unga o'tta kimyoviy moddalar ishlatiladi. Mana xrom 6 valentli deyiladi, yoki turli xil oksidlovchi boshqa kimyoviy moddalar ishlatiladi. Bularni sotib olish o'z-o'zidan juda ham katta pul turadi. Uni ishlatish qiyin, ishlatish qimmat. Tadbirkorlar nimadan qochadi? Tadbirkorlar xarajatdan qochadi. Bular maqsadi qanaqa? Shu kechqurunlari hech kim bilmaganda oqizib yuborish. Bir 3-4 kunlik yig'ilgan chiqindi suvini ko'z zavod tashlayapti. I ko'p ko'z zavodi ko'p turbalari ariqqa chiqarilgan. Oldimizdan o'tayotgan katta aroqni to'silsa, suvni tigidan ariqqa tushib kelayotgan turbalarning hammasi ko'rinadi. Suv kamayganda men necha marta rasmga olib, sesga rasmlarini jo'natdim. Shu gapirgan joyimda qoldi. Hammasi shundoq qoldi. Ko'zini zavodda ichida temir sex ochilgan. Ularning hojatxonasi to'g'ridan-to'g'ri ariqqa tushadi. Ularning turbasini rasmga olib tashladim. 3-ta 4-ta turba. Shuni ko'rinadi. Sahal suv pasaysa turbalari ko'rinadi. O'sha paytda rasmga olganman. Hojatxonasining chiqib turgan joylari shunda yer ustidan ko'rinadi hozir. Men hamma joyini bilaman. Borsak bo'ladi, men hammasini ko'rsataman. Soat 10 da misolchi aytdi, qushxona qo'yib yuboradi o'zini o'rasini. Aytdi, kojni zavod o'zingizda bor, o't qo'yib yuboradi. Ana yerda hayvon boqadigan joy bor, o'zgarishdi. O't sasiydi, hamma yo sasiydi. Bu bitta bu to'r vodokanal emas to'r, lekin vodokanal ham juda ham yomon sasiyapti. Sassu ko'prik, sassu mahalla. Haqiqatan bugun ota-bobolarimiz ichganidek birorta ariqdan suv icha olmaymiz. Boisi istalgan ariqda qandaydir chiqindi oqib ketayotganiga ko'zimiz tushadi. Chiqindilarni aynan ariq va kanallarga tashlab ketuvchilar ham kam emas. Garchi oqova suvga nimalar oqizilishini hammamiz bilsak-da, oramizda uni ham chiqindi ketkazuvchi manba deb biluvchilar bor. Bu masalada tahlil o'tkazish, tavsiya va xulosa berish, ekologiya va atrof-muhitni muhofaza qilish davlat qo'mitasi hamda uning hududiy bo'limlarining vazifasi bo'lsa-da, negadir ular jim. Inshootimizda mana ko'rib turganingizda yangi energiya tejamkor zamonaviy asbob-uskunalar o'rnatilgan. Bu hammasi Islom bankining investitsiyasi asosida 2012-17 yillarda amalga oshirilgan. Eng zamonaviy abadunlar qo'yilgan, ya'ni uskunalar, asboblar qo'yilgan. Hozirgi kunda shu oqova suvni tozalash samaradorligi 30 undan oldin, demak, investitsiya kirgizishdan oldin 30-35% bo'lgan bo'lsa, hozirgi kunda 75-80% ga yetgan. Mana ko'rib turganingizda inshootda hozirgi kunda hech qanaqa hid yo'q. Lekin ko'p e'tirozlar bo'ladi. Mana o'zimiz ham Toshkent shahrida yashaymiz. Har doim so'rashadi. Nuqul mana Qumar uni mostidan yoki inshoot atrofida shunaqa hidlar bor, yoqimsiz. Nimaga inshoot ishlamaydi degan savollar ko'p bo'ladi. Mana hozir o'zingizlar ham kelib turibsizlar, biz mahalla ahli bilan, betiga odamlar bilan juda ko'p betda matbuot xizmati bilan, ommaviy axborot vositalari bilan kelamiz. Doimiy mana hech qanaqa betda hid yo'q. Bizning inshootimiz juda ham yaxshi holatda ishlayapti hozirgi kunda. Buni yana ham yaxshilash bo'yicha ishlar amalga oshiryapmiz. Vazirlar mahkamasini 2018 yil qabul qilingan 820-sonli qarori bor. Ushbu qarorga asosan ishlab chiqarishdan chiqqan oqovani me'yor darajasida tozalab, undan keyin tashlashimiz kerak. Demak, har bitta ishlab chiqarish korxonasi lokal tozalash inshooti bo'lish kerak. Unda dastlabki tozalash qilib, keyin tashlash kerak. Hozirgi kunda shu dastlabki tozalash inshootlari bo'lmagan hisobiga bizani inshootimizda ozgina muammolar kelib chiqyapti. U, demak, korxonalar kraskasi bormi yoki haligi hal qil qo'pol bo'lsa ham aytaman, ichi ovomi, tovuq so'yadiganlar qon, misol uchun, to'g'rimi? Ip, yana turli xil boshqa moddalarni tashlayaptiki, bu bizani jarayonimizga faqat zarar ko'rsatyapti. Ikkinchidan, ushbu atrofimizdagi inshoot atrofida joylashgan yirik-yirik korxonalardan mana har doim o'zingizlar ko'rib turibsizlar, kirib kecha matbuotda ham ko'rsatdik. Namunalar olish kerak bo'ladi, chunki u yerda asosiy kitni shakllantirayotgan joy o'tdi. Uni ko'rish kerak. Mana hozir ko'rib tursizlar, bu yerda hech qanaqa bunaqa yoqimsiz badbo'y hidlar yo'q. Shuning uchun ko'proq bir narsani iltimos qilib olardim. Shu yuridik korxonalar, jami ishlab chiqarish korxonalari
o'ziga berilgan imtiyozlardan to'g'ri foydalanishsa, unga befarq bo'lmasdan, tabiatga befarq bo'lmasdan, odamlarga ko'rsatilayotgan xizmatdan befarq bo'lmasdan, mana shu narsani joy-joyiga qo'yib berishimiz kerak bo'ladi. Demak, foyda qilishimiz, ish o'rnini yaratishimiz hammasi o'zi juda ham to'g'ri narsa. Bu narsani albatta qilish kerak, lekin tabiatga yetirayotgan zarari, odamlarga kelayotgan zararini hisob-kitob qilish vaqti keldi deb o'ylayman. Aholi murojaatiga ko'ra, ommaviy axborot vositalari vakillari o'zgarish mahallasiga bordi, muammoni o'rgandi, vaziyatni ko'rdi. Ammo bu yerga taklif etilgan ekologlar kelishmadi va sukut saqlashni ma'qul ko'rishdi. Biroq bu masalaning yechimi emas. Ma'lum muddat kun-tun mahalladagi barcha tashkilotlarning ekologiyaga ta'siri o'rganilishi va uning xulosasiga ko'ra muammoni bartaraf etish choralari ko'rilishi lozim nazarimizda. Axir hamma munosib sharoitlarda yashashga haqli.